Rahmat. Charchab ketdingmi? Qanday qizyapsizmi? Blogerlar anaqa yurarmidi? Aka, qalaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, alo? Xuddi kamera yo'q. Легендарный minor shu yerda. Yo'q, yo'q, yo'q. Ne, oshirib yubordingiz, брат, legenda emas. Ya, biz ishoning, bizaga легендарный. Узнаваемость bo'yicha Minor Somsadan keyin turadigan birinchi minor. Minor Somsa bilasizmi? Yo'q, man minorga tegishli hech nima yemaganman. Ertaga borib somsa yeymiz agar. O'zbekni gapi boshlansa, har doim ovqat bilan tugaydi yoki ovqat bilan boshlanadi. Minor. Hozir suhbat qilamiz. A few moments later. Tugadi. Rajabboy. Ne, tugadi. Ikki og'iz. Qanday inson ekan bor-ku, конкрет. Siz nima deysiz shu? Haligacha argument keltirmadi. Shu ana, argumenting bo'lsa gapirmaysanmi? Argumentsiz kritika bu shunchaki havo bilan tengdir. Mana masalan, baliqlar suvni ko'ra oladimi? Chunki suvdan ular nafas oladi-ku. Biz havoni ko'rmaymiz, biz havodan nafas olamiz. Ular, baliqlar havoni ko'radimi? Chunki havodan nafas olmaydi-ku. Biz suvni ko'ramiz-ku, chunki suvdan nafas olmaymiz. Yana agar siz Minorni ko'rmoqchi bo'lsangiz, bizning YouTube kanalimizga o'ting. Ketmayapti hali ham bor. Soatni qaranglar, necha bo'ldi. Hali ham bo'ldi, duomiz bo'ldi degan. Stop desangiz, o'chadi. Ha, stop. O'chishi ham qiyin.